Nima deyaveraymi? Ha, sizga faqat telefon bo'lsa bo'ldi. Ishdan kelasiz, telefon. Telefondan boshingizni ko'tarmaysiz. Bu yoqda xotinim bor, bolam bor degan gaplar yo'q sizda. Umuman bizga vaqt ajratish yo'q. Xudoyim, E'tibor qaratmaysiz bergan bizga. kuningga shukrlar bo'lsin, ey Xudoyim. Bergan kuningga shukrlar bo'lsin. Nimaga unaqa muomala qilyapsiz, tushunmadim. Ko'rdingizmi, umuman meni eshitmaysiz a. Umuman eshitmaysiz meni, ko'rdingizmi? Gapiring, eshityapman. Yo'q, endi kerak emas menga unaqa eshitishingiz. Nima ustimdan kelyapsiz? Men nima qilay, eshitaman desam, kerak emas deysan. Yo'q, so'ramasimdan oldin eshitishingiz kerak edi. Charchadim hammasidan. To'yib ketdim. To'layman hammani. Meni ota onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa? O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Qoch, asabimni uzma. O'ch, bo'ldi, qulog'im tagida. Qulog'im tagida baqirma. Mana shu pichoqni olib marchyapsan.